Hoş, assalamu aleyküm azizler. Kalay, günlük keç kılıp takdirlerine tamaşa kılışka yığıldınız mı? Güzel söz. Bilesiz mi? Kolundaki marabu Sığdıyana gazetesi de güzel tasirli bir vakı yazılıbdı. Doğrusu okup gözlerimde yaş geldi. Ha, etrafımızda turfa takdirler, keçinmeler var. Bugün sizlerge namayiş kalmakçı bölgen vakiyamız ham, oylaşge, fikirleşge, undaşige işanamız. Onu menge şu vakiyanı başından ötkezgen bir ayolunu özü sözler berdi. Oğlun yetib boribdi, gaplashdingmi? Ha, gaplashdim oycan. Yaxshi yetibdi. Endi abitdan keyin ishini boshlarkan. Oy, bola jonim. Damam olmasından işe düşüp getirdi de. Ne var ki namı başıge rüzgar işe erte düştü de. Ha, nümasın aytas. Minam okuşunu istegendim. Lekin nümaklamız indi. Mayla, birinci şu sinim okusun. Men ki okuraman deyip şuna kadedi. Yaşıyam, hunarı borakan. Dadasından urgen gel. Mebel yasaydı. Bir çirayla kılım. O şey işte işle yaptı. Haa, güvümü kolu gülüdü. Özü aslı da seni yamuşa vaxtı da okutsam olarken. Şuna kıkılıp ükeyini kuluya karab, komas mı deyin deyim anda. Şimdi uşa vaxtlarda kızlarını yavaş yavaş uzattılar da. Oğlun amakisini uyku joylaşıptı mı? Ha, amakisini uzuk tuvalıp joylaştırıptı. Sinisini ertege kuruşge borarken. Yaxşı, yaxşı. Bir tomondan şu oğlun Toshkentga ketgani ham yaxşı buldu. Sinisiga ko'z quloq bo'lib turadi da. Şu üçün men ham qarshilik qilmadim. Ozroq pul topsa, ishlasa, uy joylik qilarmidik. Şu kızım, şu ko'zim ochiqligida şu kolunu ikiye bölüp, o sayıyla yakışı bulardı da. Yok, oy, koy sesçi. O da uzunuz gibi yersin. Ükemmeyen uyunu, rüzgarını. Maklasız. Zulxumor. Kelin biror narsa dedimi? Yo'q, ey oyjon. Nega unaqa deysiz? Bolalarim oldiga borsam yaxshida. Endi shunaqa deysan-u, qizim. Katta shahar bo'lsa, a qayerda yashaysan? O'zinmikida turarman? Ay, bolam. A kelinlik uyga sig'mading. Hatto mana o'zing tug'ilib o'sgan uyingga sig'dirishmayapti-yu, ovsiningnikiga sig'asanmi, jon bolam? Oyi, chiqmagan jondan umid. Ovsinim bilan qaynim shu uyda qurishayotganda qoramollarimizni sotgandik. Endi azgina yashab tursak, to ijara topguncha hech narsa qilmas. Zilol yotoqxonasi turib o'qiveradi. Oğlum bilan ishlab pul yig'amiz. Shunaqa deysan-u, lekin oson emas-da, qizim. Oson emas, qizim. Ojon, xavotir olmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ilohim, yaxshi bo'lsin. Mayli, yaxshi o'tiring. Mayli qizim. Yetib borganimdan keyin qo'ng'iroq qilib qo'yaman, xo'pmi? Xavotir olmang, oyjon. Tamam. Yaxshi o'tiring, xo'p. Mayli. Mayli. Yaxshi yetib olgin. Ehtiyot bo'lib ketgin. Xo'p, xo'p.
Ha, Zulxumor opa, yaxshi qipsiz kelib, xov almashtirasiz. Bolalaringiz oldida bo'lasiz bir pas. Ha, qizim ham o'qishga kirgandan birim. Ancha yuragim xovullab qolgandi. O'g'lim ham uni ustiga ustak shu yerga kelgani uchun kelaverdim mana. Ha, opa, mullakam o'tganlarga ham 2 yildan oshibdi. Ha, endi peshana ekan. Ha, yosh ketdilar. Uydan nimaga chiqib ketdingiz? Axir uyni mullakam bilan birga qurgan deylar. Ha, nimasini aytasiz? Bilasiz-ku, shu uy ustida qancha janjal bo'ldi. Ota uyingiz kenginami? U yerda bitta ukangiz yashardi, adashmasam. Ha, bitta ukam yashaydi. Voy, opa, bo'ldi. Qo'ying, xafa bo'lmang. Hali o'g'lingiz bilan ko'p uylar qurasiz. Mayli, opa, siz choy ichib turing, men hozir oshga undayman. Ovora bo'lmang. Voy, yo'q, ovorasi bo'lmang, opa, bir kelib qopsiz. Assalomu alaykum, ayjo. Voy, qizim. Yaxshimisan? Rahmat. Yaxshi kelibsan? Ha. Rahmat. Sog'liging yaxshimi? Rahmat. Birato'la kiyinib tushmabsan-da, amakinikka borardik. Akang ham keladi. Qishloqdan mantiga qovoq olib keluvdim. Mantiq qilamiz, qizim. Ozgina borishga xijolat qilyapman, ayjon. Nega? O'tgan yakshanba borganimda salgina kinoyam jahllari chiqqanini ko'rgandim. U yoqda siz ham borsiz, akam ham bor. Keyin men ham borsam, noto'g'ri tushunmaydimi? Qizim, bir kun ming kunmas-ku. Hech narsa qilmaydi. Qaytangi kelinoyinga osh ovqatini qilib o'tirganimga juda ham xursand. Mayli, unda kiyinib chiqaman, xo'p? Siz kutib turing. Mayli, xo'p. O'qishlaring yaxshimi qizim? Yaxshi, rahmat. Qiynalmayapsanmi? Bo'ladi, ojon. Yaxshi. Akamlar yaxshimi? Ha, yuribdi, ishlab. Voy, assalomu alaykum, kelinoy. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Bolalar ham kelishgan, uyda o'tirishibdi. Ha, siz kelishingizga chiroyli qilib qovoq mantiq qo'ydik. Mantiq? Opa, men bolalarim qovoq manti yoqtirmaydi. Mayli endi. O'zimiz uchun boshqa ovqat qilarmiz. Opa, qishloqqa qachon ketmoqchisizlar? Ayo, noto'g'ri tushunmang, onam kelmoqchi edilar, shunga qachon chaqiray deb. Ha, men ertadan ish boshlamoqchi edim. Shunga yana biroz qosammikan dedim. Ha. Hozirgi kunda shahardan uy topish o'zi bo'lmaydi. Ha, mayli. Ha, opa. Akromjon, ustaxonadagi yigitlar bilan alohida ijaraga uy olib chiqsa bo'lardi. Kecha amakisi aytayotgandi. Ustaxonadagi yigitlar ijaraga uy olib chiqishmoqchi deb, o'shalar bilan birga bo'lsa. Ha, endi hayotda o'zini yo'lini topib olishga ham yaxshimidi deyman-da, opa. Ha, mayli, sizlar yaxshi o'tiringlar. Ovqat qilarman unda. Aytgandim, o'tgan safar ham kelganimda jahllar chiqqandi deb. Mayli, siz siqilmang, xo'p. Keling, kiravering. Mana shu uyimiz. Ko'ring. Tozalikka javob berasiz. Uyda ovqat qilmaysiz. Ovqat qiladigan odamim bor. Juda ham shirin qiladi. Faqat sizdan tozaligi talab qilaman men. Bolalarga ertalab nonushta tayyorlab berasiz. Kechqurun bolalarini darsini tayyorlatasiz. Hamma yog'larni yana bir qur ko'zdan kechirib, tozalab, keyin uxlashga kirasiz. Bilasizmi? Men yo'g'imda
Yani biz yo'g'imiz da uyda. Hech kimni olib kelmaysiz uyga. Tushunarlimi? Qizingizmi, o'g'lingizmi, qarindoshingizmi? Hech kim kelmaydi. Siz bolalarga enagasiz. Erimga emas. Tushunarlimi? Erim kelganda nimadirlarni bahona qilib aylanib yurmang. Erim yoqtirmaydilar. Xo'pmi? Mana shu yodingizdan chiqmasin. Menga faqat tozalik kerak. Agar muammo keltirmasangiz, mana shu uyda yashaysiz. Oyligingizni ham oshirib beraman. Dugoningiz opamga sizni maqtagani uchun sizni ishga oldim. Menimcha sizga hamma narsani tushuntira oldim. Xo'p, Xudo xolasa bolalaringizga o'z bolamdek qarayman. Keling. Oshxonani ko'rsataman sizga. Dadang keldilar, Shahzodbek. Yugur, so'rashib kel. Yo'q, chiqmayman. Oyim urush berildi. Kaltayim. Urushyaptimi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nima gap, tinchlikmi? Tinchlik. Namuncha kech kelasiz. Namuncha bir marta qo'ng'iroq qilganda ko'tardingiz. Hamkorlarim bilan chiqib qayta-qayta qilib urasan-a telefon. Aqlamanda bir martada ko'tarmaganingizdan keyin. Senga javob berishga majbur emasman-man. Majbursiz. Majbursiz. Men bilan yashayapsizmi? Majbursiz ko'tarishga. Ado kim bo'lding mana? Bola qani? Xonasida bo'ldi. Shalola, yaxshi dam oldingmi? Bo'ladi. Ol. Isming Rossiyam qizimniki bilan o'xshash ekan. Zilola, Shalola. Menga qarang, dadam ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Aytgancha kecha ham urushgandim. Demak, dadam ishga vaqtli ketgan. Ayım hali beri uyg'onmaydilar. Kecha olib qo'ysam bo'larkan. Menga qarang, sizda pul bormi? Yo'q edi-ya. O'qishdan kelganda oyim nom berardi, menda qolmadi. Shunchalik zarurmidi? Zarur bo'lmasa so'ramayman-u. Rahmat. Alo? Ha, qizim, yaxshimisan? Tuzumisan? Ha, yaxshi, rahmat. Yo, nega qiynalaman? Unaqa og'ir ishi yo'q ekan. Yaxshi. Ha, bo'lyapti. Aytdim-ku senga og'ir ishi yo'q deb. Hammasi yaxshi. O'zing yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Ha, aytgancha menga qara. Akang bilan shu yakshanba bir ko'rishsak degandim. Biror joyga borib o'tirardik. Parkkami? Nima deysan? Ha, xo'p, xo'p qizim. Bo'pti, ko'rishamiz. Bo'pti, o'zingni ehtiyot qilgin. Xo'p, sana.
Zulxumor opa. Zulxumor opa. Labbay. Kela qoling. Men ketyapman. Xo'jayinim bilan boradigan joyimiz bor. Kech qaytamiz. Siz bolalarni eplab turing. Darslarni qildirish yodingizdan chiqmasin. Keyin qizimni ustozi qo'ng'iroq qildi. Azgina noliganday bo'ldi darslaridan. Siz shu bilan azgina shug'ullaning. Darslariga azgina e'tiborli bo'ling, xo'pmi? Xo'p, harakat qilaman. Sizdan oldingi enagamiz bizlar yo'g'imizda uyga butun qarindoshlarini, qizi bormi, o'g'li bormi, bilmayman, kim bo'lsa olib keldi. Umid qilaman, siz hech kim olib kelmaysiz. Ha, Zulxumor opa? Axir uy karvon saroy emas-ku. Xavotir olmang, hech kim kelmaydi. Chunki qizim yotoqxona turadi. O'g'lim esa ishlaydigan joyda yashaydi. Kelmaydi. Yaxshi. Mayli, ishingizni qilavering. Men ketdim. Yaxshi, borib keling. Xo'p. Ana, bo'ldi, darslarimizni qabuldik. Ana endi cho'milib uxlaymiz. Opa, nimaga chiqmadi ovqatlanishga? Bir xabar olaychi. Opam oltin aka, ovqat yemaydi. Voy, shunaqasi ham bo'lar ekanmi? Oshqozonni bunaqada kasal qiladi-yu. Hozir men qarab kelaychi. Ovqat yemayman dedim-ku. Darslaringni qildingmi? Qildim. Qani ko'ring-chi. Men yosh bola emasman-ku sizga. Nazorat qilasiz. Ha, kim mani xonamga? Umuman kirmang. Faqat tozalash uchun kiring. Boshqa paytman, umuman bezovta qilmang. Juda zararli ishingiz bo'lsa taqillatib kiring. Yana jonimga tegishni boshladimi bu? To'xta. Nima? Menga qara. Nima xohlaysan o'zi? Hech narsa. Ishxonangizga o'tirishga olib bor deding, olib bordim. Ko'rding o'zing. Hamma bir-birini hurmat qilyapti, to'g'ri gapiryapti. Yana nima kerak senga o'zi? Ko'rdim. Hammasini ko'rdim. Qanaq qizliga qaraganingizni ko'rdim. Bitta siz gapirasiz, boshqa hech kim gapirmaydi. Hisobchingizni qanaq maqtadingiz, ha? Ko'zginangiz o'ynab, sizdan biroz so'radimi? Ya, baraka topkur. O'sha hisobchi mening ustozim bo'ladi. Ertaga tug'ilgan kuni, shuning uchun gapirdim. Ha, shuning uchun gapirdingizmi? Ko'rdim, mana bu ko'zim ko'ramas. Qanaq qaraganingizni ko'rdim. Ha, ko'zginangiz o'yilsin siz. Jin ursin seni. Sizni jin ursin. Ha, nimadirlar yegim kelyapti de. Bilmasam. Kech bo'lganda ovqatlangim keldi. Nima ishi bilmayapman. Nima yesamikan? Kech bo'lganda olib kelib berasizmi? Yo'q, uyda odam borlar-ku. Ha, ha. Kamolaxon, charchamayapsizmi? Bosh, bu yangi nima desam bo'ladi? Xizmatchi. Yo, ja xizmatkor demaylik, yordamchi deylik. Qalay, yaxshimi, qiynab qo'ymayaptimi? Yoqdimi sizga? Nima desam ekan? Chidasa bo'ladi, oyijon.
Ali, otur şükür İslam. Kili. Yaxşı mısınız Sinem? Ne varalarım bu sizi çerçetip koymayaptı mı? Ali, yok. Yenge köylek. Kivapsız mı? Oğlum birinci aile giden op kipti kifalı vurdum. Cüdeyem yaraşıp, deyem yaraşıp, bari bulsun. Şu farzant op kigen narsa cüdeyem şirin tatlı bulat. Mayge karin. Uyda bunaka yasanıp yürüşüyüz şart amaz. Bu köyle gizli, bura cayge bargen de gez, mihmange. Hop, usur. Oddiy gina bo'lib yuravering. Kelin. Juda ham xunuk ish qildingiz-da. Ha bechora ayol beva ekan. O'g'li ishlab, ko'ylak olib bersa nimasi yomon? Ha? Ha xursand bo'lib kiyib chiqibdi. Nimasi yomon shuni? Nimasi yoqmadi sizga? Ha? Yoqmadi. Oyjon. Menga yoqmadi. Mana shunaqa yasanib yurishi yoqmadi uyimda. Siz o'g'lingizni bilmaysiz-da. Erimga yoqmoqchimi? Yasanib? Voy tavba, astag'firloh. Ey tavba dinga. Oyjon. Bu oyjon demang. O'ylamasdan gapirmang. Hamma narsadan gumon qilmang. Yaxshi emas bu. Odamni olasi ichida bo'ladi. O'g'lingizni bilmaysiz-da. Juda rahimlari tez keladi. Rahimlari tez kelganda yordam qiladilar oyjon. Pul beradilar. Kerak bo'lsa uylanib oladilar. Yo'q, javunchalikka bormas. Bitta gapni tutib olsangiz, qaysarlik qilmasdan qo'ymaysiz. Oyjon, oyjon. Keling, choydan iching oyjon. Odam ishtahasini hamchi bo'g'ibordingiz o'zi. Alo. O'rtajon yaxshimisan Dinoz? Voy tinchlik. Bir ko'rishmaymizmi? Uyda siqilib ketyapman. Ha, Komi, birdan ko'rishding deb qoldi. Tinchlikmi? Erim yo'q. Viloyatga ketganlar, komandirovkaga. Ha, shunga uchrashaylik deyapsan-da. Bo'pti, yaxshi kafeni bilaman. Kechki 12-gacha ishlaydi. O'sha yerda o'tiramiz. Bolalaringni olib kelasanmi? Bolalarga nima bor? O'zim boraman. Lokatsiya tashab qo'ying, xo'p? To'g'ri, hozir lokatsiya tashab qo'yaman. Yarim soatdan keyin ko'rishamiz, xo'p? Bo'ladi. Kelishdik. Bo'pti. Zulxumor opa. Zulxumor opa. Labbay. Men ketyapman. Kechroq qaytaman. Xo'pmi? Bolalarni har doimgidek darsini qildirasiz, ovqatlantirasiz. Uxlagandan keyin ulardan oldin kirib ketmang. Bola uxlagandan keyin yotog'ingizga kiring, xo'pmi? Xo'p. Ha, gapingiz bormanda shoshyapman. Nimaga? Tez-tez gapiring. Ha, haligi Shalola haligichon kelmadi. Tushunmadim. Hali kelmadim uyga. Yo'q. Qo'shimcha darsi bordir. Jadvaliga qarang, qo'ng'iroq qiling. Ko'rdim, jadvali ham to'rlida tugagan ekan darsi. Lekin haligacha yo'q. Abo, siz ham yomon bahona topdingiz-da, boru, Zulxumor opa. Men ikkita bolaga pul to'layman. Enagalik qilganingizga. Siz faqat Shahzodga yopishib olgansiz. Yana shunaqa bahona topasizki,
O'zingiz shug'ullanish o'rniga qayoqda nima qilyapti? Darsni qilyaptimi? Shug'ullanmaysiz-da bolalarim bilan. Menga aytib qutilasiz. Ah, bunaqaga kelishmaganmiz-ku? Yana qizimga aybi to'nkab qo'yasiz. To'g'ri, lekin sizga qanday qilib aytishni bilmayotdim. Shalola umman gapimga quloq solmayapti. O'smir yoshda o'zi shunaqa bo'lib qolar ekanda. Dars umman qilgis kelmayapti. Endi baribir sal e'tiborliroq bo'laylik deyman-da. Kechasi bilan kimlar bilandir telefonda gaplashib chiqadi. Shunaqa deng. Doim mana shunaqa bir joyga ketayotganda mingir singir qilib kayfiyatimni buzasiz. A bo'ldi, o'zim hal qilaman. Abonent aparati o'chirilgan. O'chirilgan. Tushunmadim. Darsda bo'lishi mumkinmi? Abonent aparati o'chirilgan. O'chirilgan. Tashqarida bo'lishi mumkin. Vahima qilmay. Qizimni qo'shimcha darsi bo'lishi mumkin-ku. Bo'ldi, men ketdim. Kechroq qaytaman qisqasi. Mayli. Menga xabarni aytasiz. Xo'p. Umar abi, yaxshi o'tiribsizmi? Keldingmi, Shalola? Ha, keldim. Oyimga kech kelganimni aytmay, maylimi? Dadamdan jahllar chiqqanda tag'in hamma alamlar menga olmasinlar. Menga qara qizim, kech yurishing yaxshi emas. Iltimos, mani ishlarimga aralashmay. Nima yaxshi, nima yomonligini o'zim yaxshi bilaman. To'g'ri. Juda ham aqlli qizsan, Shalola. Lekin hayotda har xil odamlar uchraydi. Aldab ketishi mumkin. Uyda oyim bilan dadam bo'lmasa, tinch o'tiramiz deb o'ylagandim. Endi ularning o'rniga siz boshimni ortish boshlayapsizmi? Iltimos, meni hayotimga aralashmang. Bu qizga qanday qilib tushuntirsam bo'larkin-a? O'yisi ham ish istamaydi. Shalola ham.
Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Ha, yaxshi, rahmat. Bolalaringiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Yaxshi. Bitta uyda yashab turib, siz bilan deyarli ko'rishmaymiz. Ertalab oxlik ketaman, kech payt kech kelaman. Sizga rahmat. O'g'limni kecha maktabga borib qo'yganimda yo'l aka faqat siz haqingizda gapirdi. Sizga rahmat. Arzimaydi. Qizingiz kontrakt o'qiyotgan ekan-a? Ha, o'qiydi. Kam bo'lsa ham shuni olib qo'ying. Yo'q. Yo'q, oling, oling. Yo'q, ololmayman. Men kechagindan oylik oldim. Rahmat, hammasi yetarli. Olavering. Bolalarimga berayotgan e'tiboringiz oldida bu pullar nima bo'pti? Rahmat. Agar bolalarim bilan qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, o'zimga aytavering. O'zim gaplashaman. O'zi ishlarimni biroz kamaytirib, bolalar bilan shug'ullanmasam bo'lmayapti. Shunga sizga rahmat. Tushunmadim. Bu yerda nima qilib turibsizlar? A? Bu yerda siz nima qilib turibsiz? A? Sanchi. A? Nima qilib turibsan bu yerda? A? Atayin, erim keladigan mahalda hovliga chiqib oldingmi? Komila, nimalar deyapsan o'zi? Nimalar deyapman? Qo'lingdagi nima? Men berdim pulni. Yordam sifatida. Yordam so'radingmi? So'rash shart emas. O'zim berdim. Uyatsiz. Men berayotgan pullar kammidi senga? Demak, hamma yordam so'rayotganligi pul berar ekan sizda. Demak, mana shunga ham uylanib oling. Uyat. Mayya, menga pul kerak emas. Yo'q, olib qo'ying. Chindildan, chindildan olib qo'yavering. Oling, kerak emas. Bitta maosh ketmang, meni tashlab ketmang. Oy, bolajon. O'zim o'rgilay. Zulxumorxon, singlim, charchamadingizmi? Yo'q, nega charchayman? Ha, endi ishlar ko'pda. Keling, o'tiring, bir gaplashaylik. O'tiring, keling. Keling. Zulxumoray, kelinimni gaplarini og'ir olmang. Endi fe'li shunaqa. O'g'limichi hammadan qizg'anaveradi. O'zi shu Komilani juda ham yosh kelin qilganmanda o'g'limni bir sevib qo'ygan qizi bor edi. U bizni oilamizga to'g'ri kelmaydi. Mosamas ekan deb uni olib bermadim. Keyin mana shu o'zim topgan qizni olib bergandim. Shuning uchun mana 15 yil bo'lyapti. Voy, gaplariga to'g'ri kelmasdan kunora kunda janjal qilishadi. Shunda xato qilgan ekanmanmi? Bilasizmi? Ustiga ustak, o'g'lim bir sinfdoshiga, sinfdosh ayoliga, beva ayolga yordam berardi. Yordam berib yurib, haligini yoqtirib qopdi-da. Voy, bir kuni shunga uylanmasam bo'lmaydi, deb turib oldi. Buni eshitgan kelinim, voy. Endi o'zingizga ma'lum. Qildi qiyomat, qildi qiyomat, u ham mayli. Mana shu xatoni deb o'g'limni kechirmaydi. Har narsaga o'g'limga shuni pesh qilaveradi, pesh qilaveradi. Voy, kesatadimi? Voy. Yana nimasi qiziqding? Sizgacha 3 ta enaga almashtirsak bo'ladimi?
Şunun için siz onu geplerge itibar vermeyin. Ozi qiynalgan ayol ekansiz. Nasiba shu xonadon bilan bog'langan ekan. Jon qizim, bosiqroq bo'lavering, xo'pmi? Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Nima deyishga ham hayronman. Zulxumor opa? Zulxumor opa? Labbay. Opajon, mana tilla trosimni ko'rmadingizmi? Yo'q, ko'rmadim. Yaxshilab eslab ko'ringchi. Kecha yig'indan kelib trosimni, ano, katta klolik trosim bor-u, oy shakli bor. Eslayapsizmi? Ana shu trosimni ana shu yoqqa yechib qo'ygandim. Joyida yo'g'a? Ben ko'rmadim. Belki yaxshiroq qararmiz shu yerda turgandir. Nimaga ko'rmaysiz? Siz nimaga menga sponni yoqib olasiz? Siz uyni tozalaysizmi? Mani xonamni ham kirib tozalaysizmi? Nimaga ko'rmaysiz? Qayoqqa ketadi? Osmonga uchib ketdimi-ki qanot chiqazib? Qayoqqa ketdi? Bilmadim. Ko'rmadim rostdan. To'xtang, to'xtang. Siz kecha mandan ruxsat so'radingiz opa? Qizimni ko'rib kelaman deb. Lekin qizingiz katta? Katta. Demak, mana trosimni qizingizga sovg'a qilgansiz. Yo'q, yo'q, siz noto'g'ri tushundingiz. Men kecha so'raganim boisi qizimni ozgina mazasi yo'q ekan, shunga javob so'rab ketdim. Unaqa deb o'ylamang. Menga qara. Agar trosimni joyiga qo'yib qo'ymasang, qizingni sharmanda qilaman. Yotoqxonasiga borib. Yo'q, unaqa qilmang. Chiq xonamdan. Tushunarlimi? Unaqa qilmang. Chiq xonamdan. Men olganim yo'q. O'g'rivachcha. Noshukur. Qayoqqa ketish mumkin? Shu ekan. Shahzod, yaxshimisan bolajonim? Ha, yaxshiman. Jonim bolam mana. Qaray, yaxshi ancha dadasi. Bo'pti, bola, biz ketdik. Endi birga qolaylik desak, doktor ruxsat bermayapti-da. Zulxumor opam qolmaydimi? Endi Zulxumor opang qoladigan bo'lsalar, bunga ham kasal yuqib qolish mumkin. O'shaning uchun doktor ruxsat bermayapti-da. Bolajonim. Bo'pti, bola. Aqlli bola bo'lib yotki, xo'pmi jonim bolam? Biz yana kelamiz, xo'p? Ertaga yana kelamiz. Assalom mana. Zulxumor opa, ertaga keling. Kelaman, bola. Kelaman. Ketdik. Xo'p, bo'pti bola jonim. Mayli. Mayli. Yaxshi yotgin-a. Zulxumor, men tushunmadim. Siz nega ketmoqchisiz ishdan? İltimos. Oğlum tuzalguncha ketmay turing. Xo'p. İşdan ketmoqchimisiz? Juda yaxshi. Boshqa enaga qidirishni boshladim. Enaga topkinimcha jimgina ishlab turing. Xo'pmi? Ketdik. Bo'pti. Ay, ketdik dadasi. Ketdik. Kelishdik-a.
Shalola, qizimmi? Yonadagi kim bo'ldi? Birov ko'rsa, sharmanda bo'laman-ku. Qo'lini ushlayaptimi? Bu qiz nima qilyapti? Jinni bo'ldimi? Zulxumora bo'm aytsalar, tuhmat qilyaptilar deb nolibman. Endi nima qilaman? Zulxumora opa, siz shu yerda qoldirsam maylimi? Taksida yetib olarsiz opa. Palatada narsam qolib ketibdi. Qaytishim kerak. Xo'p, mayli. Yaxshi boring. Ha, tinchlikmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi kelyapsizmi? Yaxshi. Nima gap, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Sizni kutib turgandim. Zulxumor qani? Hozir uyga kirib ketdilar. Boya qizinga telefon qilgandim. Uydami ish qilib? Uxlayotgan bo'lsa kerak. Ha, uyda mana boya qo'ng'iroq qilgandim, dars tayyorlayman degan dadasi. Yaxshi yur. Kechirasiz. Siz Shahzodning onasimisiz? Ha, Shahzodning onasiman. Tinchlikmi? Xonadagi ayolchi. Ha, ichkaridagi ayol o'g'limning enagasi. Hozir ovqatlantirib chiqadi. Ungacha men shifokor bilan gaplashay deb chiqib ketayotgandim. Tinchlikmi? Bilasizmi, ertalab o'g'lingiz menga zanjir ko'rsatgandi. U zanjirni mendan sotib oling dedi. Tushunmadim. To'xting. Meni o'g'lim sizga tilla zanjir ko'rsatdimi? Xuddi shunday. U zanjirni sotib, Zulxumor opa bilan uzoqlarga ketaman dedi. Zanjirni sotib, samolyotga bilet olmoqchiman deb aytdi. Qanaqasiga? O'g'lim tilla zanjirni qayerdan oldi? Bolakay, zanjir kimniki desam, oyimniki dedi. Uzr, men shaxsiy ishingizga aralash niyatim yo'q. Ammo bolangiz uyda meni Zulxumor opadan boshqa hech kim yaxshi ko'rmaydi dedi. Ammo Zulxumor opa uzoqlarga ketmoqchi deb aytdi. Bilasizmi, boshida bolangiz istimasiz baland bo'lib alaqsiryapti deb o'yladim. Lekin zanjirni ko'rib sizga aytishga qaror qildim. Demak, meni o'g'lim Zulxumor bilan ketmoqchi, shunaqa demoqchisiz, to'g'rimi? Tushunib, shun bo'yicha shunaqa. Mayli, kechirasiz, uzr. Zulxumor opa, yaxshimisiz? O'rganib qoldingizmi? Yaxshi joylashib oldingizmi? Ha, yaxshi, rahmat. Xudoga shukr. Yaxshiyam dugonangiz bor ekan. Ancha yordam berdilar. Shunday yaxshi ayol Komila bilan qanaqasiga dugona bo'lishi mumkin ekan deb o'ylagandirsiz? Yo'g'e, nimaga unaqa deysiz? Axir bu ishni siz top berdingiz-ku. Hamma sharoitlarni qilib berdilar. Ijaradagi uyga ham yordam beryaptilar. Siz uchun xursandman opajon. Zulxumor opa, yaxshi ishlasangiz o'sasiz. Qizingiz, o'g'lingiz yaxshimi? Ha, Xudoga shukr, yurishibdi. Tez-tez xabar olib turishibdi. Qanday yaxshi. Biznikiga ham boring opa.
Şahzod sizi juda ham sog'ingan. Haligi Shalola ham. Shahzodda sporti bor edi. Bo'lmasam siz oldingizga olib kelardim. Sizni ko'rib juda ham xursand bo'lardi. Men ham juda ham sog'inganman. O'zingiz yaxshimisiz? Ishlaringiz yaxshimi? Zulxumor opa. Nima desam ekan? Haligi ancha yaxshiman. Psixologga bordim. Ancha yordam berdi. Nima desam ekan? Mana shu erimni qizg'anib, rash qilib, ko'pchiligi xafa qilib qo'ydim. Behuda qizg'andim. Sizni ham xafa qildim. Farzandlarimga ta'siri bo'ldi buna, opa. Agar meni kechira olsangiz, iltimos opa, kechiring. Hammasi uchun kechirim so'rayman sizdan. Yo'q, nega kechirim so'raysiz? Hammasi yaxshi. Men sizni bolalaringizni o'z bolamdek yaxshi ko'raman. Navoish etilgan voqeada kimdir o'zini ko'rgan bo'lsa ajab emas. Ba'zi oilalarda ota-ona shu qadar o'zi muammolari bilan ovora bo'lishadiki, farzandlari bilan umuman ishlari bo'lmay qoladi. Sharoitini qilib qo'yapman-ku deb o'zlarini oqlashga urinishadi. Yo'q azizlar, biling, bolaga birinchi navbatda sizning mehringiz, e'tiboringiz kerak. Salomat bo'ling.